偉人物語。名もない草花、虫けらたちを愛し育てた人がいた。自分を犠牲にふるさと国を戦い守った人もいた。後に続け青春たちよ、後に続け遅くはないさ。急ぐことは難しいが、時に振り返ることはもっと難しい。Otsun deryası ki yakın meşhur erbapı görmeyimiz bu. Sakıtın Allah köpçülük, bana hazır aldı köreleysiler. Hanımlar, efendiler, tez karanlar. Yani avu, Otsun deryasıdaki meşhur erbap. Oldun şu. Ha, oldun diye meşhur erbap. Şu mu? Adamni qiziqtiradigan erksini oxir ko'rdim, biroq u. Raqamman. O avvalgi bekle adamni qiziqtirdi. Bu yaxshilinglar, qani. Ya pirim, ilk parkimizni degani shumu? Bu mundaq gap. Voldon parmashinisini kemining harakatlantirgich chiqibdi. Etislar qaraganda nurg'un qisim mag'lub bo'lgan bo'lsa-mu, kashfiyotni qat'iy to'xtatmoqda. Bu odamda doim boshqalar o'ylab yetamagan, odamni hayron qoldirgan ishlarni qilishga amroq ekan. To'g'ri aytdingiz, u rostini shunday qiziqarli ishlarni qilishga amroq odam. Oy efendim! Kemilerinin ezeldir palak bilen yelkenini hareketlendirip sıkıldıklarını bilmemsen! Ben emdi bilgen de kılımem. Ondan yol başlıkla kısam, sartefalım ben ketkidekiler. Hazır sizlarning ko'rayotganinglar bundan 170-180 yillar ilgari New York shahriga yaqin joydagi Woodson daryosini Nimeni degan bilan hozir yana yelkenli kemi davri. Mening qilayotgan ishimni sizlarning tushunib ketishini tayin. qiziqqa tomosha ko'rishga amroq New Yorklar Woldonni doim maza qilishgan bo'lsin. Woldonning ular bilan kori bo'lmaydi. Chunki o'smirlik chog'larida xiyol surishga amroq Woldonga sizlarning maza qilishlari ancha ta'sir qilmaydigan bo'lib qolgan edi. Qani, bu mas'ulni tushunganlar javob beringlar. Kuzunglar! Kasnıpsın! Kurdavatı ben! Ey Voldon! Kallan neyman gibi kapaktın senin! Haksını uzun kılavasa! Sanzade, nim boğandı, ha? Sen daim kırık yalanı kılınca Sanzade nim boğ diye! Woldonning o'zinish natijasini ancha yaxshi emas edi. Suvoqdoshlari uni doim maza qiladi. Uni ahmoq qilib, takni o'ng'aysizlanib qoldiradi. Ay, nel oldigan bo'ldi? Ay, yaxshimisizlar? Neymiş kişiler xiyal qilish amroq emas-ku. Xiyal qilish odamga xushalik ato qildi emasmi? Woldon xiyol surishga amroq bo'lib qolmay, rasm chizishni o'tash yaxshi ko'radi. Gerçi o rasm chizishning qoidalarini hech to'liq bilmasmi, biroq uning chizgan rasmlari xeyli saviyali edi. U cho'ng bo'lsam, usta rassom bo'laman deb o'ylashdi. Biroq Woldon maktab bitirgandan keyin bir injineroid do'koniga ishga kirdi.
Şundaqdan o resim çizishini to'xtatmadi. Hay, burcun malmı? Ben taksam yarışam diken. Çekimen. Bu dükkanda emdi işlemeyen. Berip resmini sizmen. Resmini sizmen. Angliyaga berip, munsizin mektep resim çizishini ögünmen. Raurus resim çizdiğen bulup çıkımen. Kötek qatqımanını. Bu işini emdi qılmayman. Şundaq qilib Voldon resim chizishni o'rganish uchun uzun yo'llarni besib Angliyaga keldi. Biroq u Angliyaga kelgandan keyin ko'rgan har bir yangiliklarga hayron qolib turdi. Bu vaqtda Angliya sanoat inqilobining yuqori to'lqin ko'tarilayotgan mavsumi. Har kundagidek yangi mashinalar kasb qilinib, yangi zavodlar qurilyotdi. Voldonning oldida turgani shunchalik gulinayotgan, to'lib toshgan hayot kuchga to'lgan manzara edi. Bu yangiliklar uni o'ziga asir qilib oldi. Endi resim çizishini öğrenmeymen. Nime degan güzel. Nime degan haybatlik o'ylab yetkizsin aslar bu. Musaning hammasini kishilar kashf qilgan ekan. Bularning hammasi mexanikning kuchi. Hozir mashina davri. Shundoq bo'lsin amisa. Men qat'iy niyatga keldim. Resim chizishni o'rganmayman. Men kashfiyotchi bo'laman. Kashfiyotchi. Ayni vaqtda yangi tipdagi par kemasi tajriba qilinayotdi. Hamma yerda par mashinasini kemining harakatlantirgich kuchi qilish tajribasi ishlanayotdi. Biroq bu par kemasining kashfiyoti yana dastlabki bosqichda turayotgan mavzu edi. Ha, asli mana ekan-da. Sizlar davatgan par kemasi mushkanda. Men yo'qim par kemasini tunji bo'lib yasab chiqaman. Yüz deganda shu kundan boshlab Voldonning orzusi rassom bo'lishdan kashfiyotchi bo'lishga o'zgardi. Shuning bilan Voldon par kemasiga qattiq ishtiyoq bog'ladi. Bu ishda Voldonning tafakkurini to'liq joriy qildirish to'g'ri keladi. Kimi cho'qim, bu ustida menish kerakmi? Su ostida manib bo'lmasmi? Voldonning dastlabki plani bo'yicha loyihalab chiqqan su ostida mang'alaydigan kema, ya bo'yicha eng dastlabki su osti kemasidir. Bu su osti kemasini Nochiras deb atadi. Voldon so'zni chizib chiqqandan keyin Fransiyaga kelib, uni shu vaqtdagi podshoh Napoleonga ko'rsatdi. Su ostida mang'alaydigan kema degan shu kanda. Shundoq. Hey, Voldon. Shundoq tezki bo'ladiki, bu kemani loyihalab chiqish uchun naaka ko'p ishlar qilsan. Biroq kemalar alimi saqsin tatlar su yuzida men chilyotdi. Buni bilib turib, su ostida mang'alaydigan kema yasayman demoqchi bo'lsan, ha? Qiziq ish bu. Bo'pti, nima bo'lmasin, avval yasab chiqqin, ondan bir nima deymiz, ha? Voldon loyihalab chiqqan Nochiras nomli kemaning uzunligi 7 metr bo'lib, su ostida oylarni paloqqa taynatdi. Su yuzida yelkanga taynatdi. Sinoq qiladigan kun oxir yetib keldi. Napoleon podshoh oliylariga oliy ehtirom bildiraman. Qo'lini afsus. Dunyoda eng burun yasalgan su osti kemasi sinoqda mag'lubiyatga uchradi. Biroq su osti kemasining mag'lubiyati Voldonni qilsin bo'shashtirmadi. Mag'lubiyatni Voldon tezda unutib ketdi. Dal mana shu vaqtda Voldonning qalbida yana bir kemani loyihalash o'yi paydo bo'lgan edi. Shuning bilan u darhol Amerikaga qaytib kelib, par kemasini yasash xizmatini boshladi. Qani, bu kemaning taqdiri qanday bo'lajini bir ko'rib boqaylik. Bugun sizni kapsizda. Sizni gapsiz. Albatta, bundoq vaqtda hammamizning ro'yi kayfiyati o'xshash. Su yuzdagi ashu kema shumidi? 1807 yılı 8. ayda Voldon'un Köln nomli kemasi oxiri chiqdi. U Hudson daryosida hamma odamning diqqatini o'ziga tortib turadi. Odamlar daryo qirg'iga to'plashib, bu kemaning sinoq qilinish natijasini ko'rishga taqozo bo'lmoqda. Jazman çöküp gidiyordu. Çöküp gitmemdi o, çöküp ketmemdi o, bana berber. Hemmisini yaktırıp verme. Ha, karanlatça. Oğlum yasap çıkan o kime. Ağzını çöküp gidiyordu. Ben bir diyek bu kimin çöküp ketke savaşasını görmeden mi geldim? Çöküp ket savaşa diye. Oğlum diye khayal sırasına kimisi. Çokum çöküp gidiyordu.
balam, obdanıraq törüp al. Soň bolganda sen mi aşı bolduğunda yaranlık adam boğun, şunu balam. O kimi çıkıp gitme opa. O kandakını çöküp kessin. Onun kalbi kazındığanlığa işenci kanı. Parmaşınızda hareketlendirin la! Bu olsa diye. Müşme degan hayran qalardi. Rasmi men vaqt. Qara. Üç qol. Oldu. İymiş bu. Endi ot yetkensen. Mana bu hakiki senin kimende. Galiba kalbim, ahir uçuk kazandım. Galiba kalbim. Kuyunç namlı kime Ortos Daryası yüzde kuyup kırtıp var. Ösmürlük devrdalar şakaslarga bay oldun, mana endi xiyallarını əməliyyatga aylandırdı. Onun xam xiyalları endilikli yüzədi. Oldun, en şundaq dadıl xiyal qılalıqalığı, fikir qılalıqalığı için dünya bu işe en dəstəbki partiyisi yasap çıqaldı. Mana muşu işten keyin yelkenlik kemi tarihiga xatim berilip, par devriga qadam qo'yildi. Bundan 2012 yıl ilgili qadimki Rossiyada ilimdan dünya bo'yicha eng taraqqiy qilgan madaniyati inson gullagan bo'lib, ilmiy tadqiqot talab etgan edi. Bugungi maktablarda so'rovnoma bo'lib, bu yerlarda odamlarni o'quvchi deb qo'yib o'tirmaydi. Hammalar tushuniksiz deb qaragan masalalarni o'tirib qo'yishadi. O'zaro fikr almashtirishadi. Ba'zilari maslahat so'rasa, ba'zilari munozirlashadi. Mana bu fikr qilishga moyil odamlar to'g'risida ko'z ko'rmagani dal danglik olim Arximet. Arximet efendi, buni ne urib tutib oldimi? Bir kilovatqinimda men manziri bilan bop ketib kelman. Shunga men Bileklerim telip ketdi o. Vay. Bu qandaq ishdi. Arximet efendi, siz yağış taxtada o'tirishda qandaq bo'ladiganligini yana bir qitib sinab baqmoqchimi? Davomli sinayman. Arximet degani bo'yicha tajribani boshladi. Oyoq taraf oltasam bu taraf ko'tarilib ketdi. Oyoq taraf oltasam bu taraf ko'tarilib ketdi. Bu nima ishdi? Cho'qim bir qonuniy bo'lishi mumkin. Bu vaqtda Arximet taxtining tayinish nuqtasiga inchilik bilan diqqat qilib, shunday bir qoidani his qildiki, taxta tayinish nuqtasiga tayinib turib ko'tarilib tuvalak. Ish nuqtasi tayinish nuqtasidan qancha yiroqlagansini ig'ir jismoni ko'tarishga kuch shuncha oz ketadi. Aksi bo'lsa, ko'tarishga kuchni ko'p ketadi. Umuman, ketadigan kuchning cho'ng kichik bo'lishi tayinish nuqtasi bilan bo'lgan aniqning o'zgarishiga qarab o'zgaradi. Yog'och taxta qancha uzun bo'lsa, ig'ir jismlarni ko'tarishmi osonroq tushirgan. To'g'ri. Odamning kichik pog'oni bilan to'qmoqdan foydalanadigan bo'lsa, u holda inson kuchli bo'lib ketadi, albatta. Arximet taxtining uzunligi bilan kuchning munosabati borligini bildida, bundan bir prinsipni kelib chiqdi. Mana bu danglik pishan qonuniyatidir. Bu qonuniyat bo'yicha qaycha, halqa qatorliq nurg'un saymonlarni yasab chiqdi. Keyin kishilar bu saymonlardan ishlab chiqish emgaklarida to'liq foydalandi. Bugün Arximet'in padişahla görüştüğün süreç. Padişah ordusu ketip bağa yolda Arximet qandaq qilganda qaltakning ish o'limini yo'qolib ketargili bo'lganligi ustida butun zehni bilan hisoblab o'ylanayapti. Keldingmi Arximet? Aytdim yana birim ustida o'ynayotganda qilsang-ku. Qani aytib baqa, men mo anglab baqay. To'g'ri dedingiz podshoh olim. Agarda tayinish nuqtasi bo'lgan bo'lsa, men cho'qim yer sharini o'rnidan qo'zg'atgan bo'lardim. Yer sharini o'rnidan qo'zg'atdim dersin, ha? Meni oldimda shundoq cho'ng so'zlashga qandoq bitinding, ha? Yo'q, podshoh olim.
yer shari gerçi şundaq çoğun bolsunmu, onun eğirliqini, onu kötürüş ketadigan taxtının uzunluqini, ketadigan güçünü hesaplap çıksaqlı buludu. Elbette sayılış noktası bulmasa yer şarini qo'zg'atishmi mumkin emas. Bakıl emese, özüngü mundaq sen hazırca yer şarını mı demek? Ben sana bir kiyim berey, özün yalğız, şunu qo'zg'ata alamsa. Boptu, sana bir fırsat berey. Kiyimiga nurg'un odam va yuklar besilsin. Shunda qilib, Arximit cho'ng bir kemini o'rnidan qo'zg'atmoqchi bo'ldi. Tayyorlik tutdi. Boshlayli. Bu kema shundoq cho'ng tursa, bir emas, 100 odamni buni qo'zg'ata olishi mumkin emas. Ey Arximit efendi, bu ishni qila oladiganligini ko'zingiz yetamidu? He, qaranglar, u nima qiladi-da? Og'am bizni hozirgi daraxtni aylantirib kelganda qilamidi nima? Bu mumkin emas. Emniyetde Arximitning asistanligini Pishanfirin. O g'altakni tayinish nuqtasi qilgan. Bu yerda og'amcha Pishanning rolini o'tagan. Qo'zg'atib ketadigan kishi hisoblab chiqqandan keyin bir odam yolg'izla shundoq cho'ng kemni qo'zg'ata olgan. Podsho va boshqa kishilarmi Arximitni sihir ishlatyapmikin deb qarashgan. Yaqindan buyon podshoning kayfi boshqacha bo'lib qoldi. Aslida uni tajisi oltindan yasalgan edi. Biroq podsho Zagala tajini yasash jarayonida kumush bilan misxish yutibdi deb anglab qolgan edi. Qarisigo bu toj sap oltinda qiladi. Yaratilgan oltin bilan sap oltinning eg'irligi o'xshash bo'lamdi. Ay rost, Arximit ko'rsatmoqsan bo'lmadimi? Shunday qilib Arximit podshoning farmoni bilan o'rniga keldi. Podsho uningga bu tojning sap oltin yoki emasligini o'lchab chiqishni buyurdi. Sen bu tojini buzib qo'ymoqchimi? Undaq bo'lmaydi, podsho oliylari. Sen qanday qilayapsan? Kallamni ishlatib, yaxshiroq o'ylanib keray, menga vaqt bering. Bu ishni hujjatidan chiqarganmi? Agar shundoq bo'ladigan bo'lsa, bu son chiqadi. Bu son bilan u tang bo'ladi. Bu shunga u tanglama. Oh, üstüyüşüm patkın bop ketdi. Başta bir yüzü olaydı. Neymi degan rahat. Altın yaltılgan taş sırtıdan qarmoqqa o'xshashli ko'rinadi. Lekin uning hajmida bir o'zgarish bo'ladimi? Uning hajmini sinab beqish kerak. Bu nevat Arximit qima tozi tas keldi. Tojiga kumush bilan mis aralashtirilib yasalgan bo'lsa, o'xshash eg'irlikdagi sap oltinning hajmidan cho'ng bo'ladi albatta. Biroq uni tekshirish uchun tojini buzishga to'g'ri keladi. Shunisi tojini buzishga hargiz bo'lmaydi. Yuyunib turib o'ylanganim yaxshiroq gap. To'xta. Ben gitsem tasdik çıkır iken. Bu zaten neymişti o? Aslında benim bedenim sonu çıkır iken de. Doğru. Bedenim sonu sıkıp çıkardı. Emri bildim. Yine öyle bakayım. Yine öyle göreceğim. Doğru. Şundak gel. Ben ahırı bildim. Ben nimdigen beklik. Ben ahır onu bilip aldım. Padişah alileri. Ben taptım. Kayıtın saplıkını tekşirip çıkırgan usulünü baykup aldım. Padişah alileri. Bu kalkıstana ispatlaş usulü oldu. Alileri. Padişah alileri. Gidin de Allah'ım. Sen alan üstü bütün karapaka. Vay. Boldu. Tezrak sözlemezse. Şunda kılıp Arximit padişahın aldıda tacının saplığını ispatlaştı başladı. O neymi neyse? Bu kaçığı suğunluk toldurulgan. Sonuluk doldurup neymi kılsa? Tacını suğu sarsa kaçırık su teşk çıkıdı. Mana. Simondak sepkende. Elbette boludu. Bu karmakka bekle adideki kıgan bilen naiti muhim. Dəslibi de tacını suğu salımız. Bu vakitte su teşk çıkıdı.
Ondan taj bilan tang eg'irlikdagi sap oltinni chiqib qolamiz. Har ikkilisi chiqib chiqqan suvning eg'irligi o'zaro tang yoki tang bo'lmasligiga qarab, tajning sap oltin yoki emasligini isbotlab chiqib bo'ladi. Shundoq, albatta shundoq bo'ladi. Bu tarafdagi taj chiqib chiqqan suv, o tarafdagi bo'lsa sap oltin chiqib chiqqan suv. Taj chiqib chiqqan suv eg'irkan, buningdan tajning hajmi sap oltindan cho'ng ekanligini bilib olishga bo'ladi. Hammasi aniq bo'ldi. Demak, tojiga boshqa narsa aralashtirayotgan kitob emaskanda. Nima degan osonlik bu? Biroq sen vazifani nihoyat yaxshi o'rinlading, Arximet. Arximet mana shunday ilm tahsil qiladi. U turmushda ilgirkilar hech yetmagan fan texnik qo'niyatlari va prinsiplarini bayqadi. Ular uning qobiliyati va tirishchilik ro'yini haqiqiy ifodaladi. Uzun o'tmay Arximet o'ltirdigan kentni urushga qopladi. Armiyasini qo'rshovda qolganda Arximet tun bir parcha enak bilan millat yonidan foydalanib dushman kemalarga o't qo'ydi. Shuning bilan dushmanlar qochishga majbur bo'ldi. E'tiqodga qaraganda bu qo'rg'on 3 yil udab qolgan ketmagan. Lekin oxirida yanala odam soni ko'p bo'lgan askarlari bu kentni egallagan. Rim armiyasi kent kirgan shu kuni atiganda Arximet yanala hisoblash bilan mashg'ul edi. Mening bilim tahsil qilishimga daxli qilma. Mana bu Arximetning bu dunyoda qoldirib ketgan eng oxirgi so'z. Ammo Arximet bayqab chiqqan nurg'un qonuniyat va prinsiplar ta bugungacha turmushimizda ishlatilib kelmoqda. Shundaqla ular matematika va mexanika ilmining asosi bo'lib hisoblanadi. Arximetning odatdagi turmush bilimlaridan shunchalik zo'r ilmiy qonuniyatlar bilan prinsiplarni bayqab chiqa olishi dal uning fikr qilishga mohir odam bo'lganligidir.ちょっぴり我慢して夏の日盛りもよいしょ働いたよ今でこそ私めは大統領国を司る偉い人でもさ本当はさただのアリ羽目を外してどんちゃがしたいのよねおっとっとっと本文忘れるべからずありのありによるありのための私めは大統領